Barchaga xayrli kun aziz do'stlar. Bugungi 10 fakt sahifamizning ushbu sonida chapaqay insonlar haqida so'z yuritamiz. Chapaqay deb o'ng qo'lini ishlatmasdan odatda ko'proq chap qo'lini ishlatadiganlarga nisbatan aytiladi. Chapaqaylar miyani o'ng yarmini ishlatishini faqat kamdan-kam insonlar bilishadi. Bu esa ularning noodatiy o'ylashini va yaratuvchilik qobiliyatini yuqoriligini bildiradi. Demak, bugungi faktlarimiz chapaqaylarga bag'ishlanadi. Demak, birinchi faktimizni boshlaymiz. Bilasizmi, dunyoda chapaqaylar juda ko'p. Aynan shu sabab xalqaro chapaqaylar kuni ham ko'plab mamlakatlarda bayram sifatida belgilandi va bu sana 13 avgust kunida nishonlanadi. Ikkinchi fakt. Ayollarga qaraganda chapaqay erkaklar ko'proq bo'lishadi. Uchinchi fakt. Chapaqaylar o'naqaylarga qaraganda o'rtacha 9 yil oldin hayotdan ko'z yumadilar. Shu bilan birgalikda chapaqaylar yoshligida ancha qaysar bo'lishadi. 4-chi fakt. Chapaqaylar soni borgan sari kamayib bormoqda. Tosh davrida 50%, bronza davrida 25%, hozir esa 15%. 5-chi fakt. Chapaqaylar o'naqaylarga qaraganda qarama-qarshi qo'lni ko'proq ishlatadilar. 6-chi fakt. Chapaqay odamlar aqlli bo'lishadi. Shu jumladan Leonardo da Vinci bir vaqtning o'zida ikki qo'li bilan surat chiza olgan. Chapaqay mashhur odamlarni ro'yxatida Albert Einstein, Isaac Newton, Leonardo da Vinci, Pablo Picasso, Buyuk Aleksandr, Yuliy Sezar, Napoleon Bonaparte, Henry Ford, Lewis Carroll singari ko'plab olim va mashhur insonlar bo'lgan. 7-chi fakt. Sobiq ittifoq davrlarida chapaqaylarga maktabda o'ng qo'l bilan yozishga o'rgatishar edi. Faqatgina 1986-yilga kelib chapaqaylarni o'ng qo'lda yozishga o'rgatish yo'q qilindi. 8-chi fakt. Agar ota-onalar o'naqay bo'lsalar, chapaqay bola ko'rishlari atigi 2% ni tashkil qiladi. Agar ota-onalarni biri chapaqay bo'lsa, 17%. Ikkalasi ham chapaqay bo'lsalar, 47% chapaqay farzand ko'rish ehtimoli ko'proq. 9-chi fakt. Hayvonlar ham chapaqay bo'ladilar. Mushuklarni ko'pchiligi o'naqay bo'ladi. Kalamushlarni 44% o'naqay, 28% chapaqay. Va nihoyat 10-chi fakt. Chapaqaylar O'rta Osiyo, Sharqiy Yevropa, Janubiy Sharqiy Osiyoda, Avstraliyada boshqa davlatlarga qaraganda ko'proq uchraydi. Shu o'rinda chapaqaylar haqida yana ajoyib fakt. Rossiyada Peter 1 chapaqaylar sud zalida ishtirok etishini man qilgan. U ularni juda ayyor deb hisoblagan. Bu 10 fakt sahifasi edi azizlar. Bizdan yiroqlashmang.